Prezident tashabbusi bilan joriy etilgan ayollar va yoshlar daftarlariga bugungi kunda har bir hududdan yuzlab ehtiyojmand imkoniyati cheklangan va muammolari bor xotin-qizlar yoshlar kiritilyapti. Xususan Samarqandda ham ushbu jarayon davom etmoqda. Respublika ishchi guruhi dastlab Ishtixon tumanidagi holat bilan tanishdi. Ayollar va yoshlar daftarini shakllantirish bo'yicha tumandagi 21 sonli bolalar musiqa va san'at maktabi binosida shtab tashkil etilgan bo'lib, bu yerda 90 nafar mas'ul xodimlar faoliyat olib bormoqda. Tumanda 61044 nafar yoshlar va 39597 nafar ayollar istiqomat qiladi va ularning ro'yxati shakllantirilib, bandligini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar belgilanyapti. O'rganish kunida tumandagi sektorlar hududidagi jami 394 ta xonadonda xatlov jarayonlari olib borilib, 1380 nafar ayol va 384 nafar yoshlarning anketa ma'lumotlari jamlandi. Birinchi sektor, ikkinchi sektor, har bitta sektorda 200 dan ortiq mahalliy ishchi guruhlar bor. Har bitta xonadonga kirib chiqadi. Har bitta xonadonda ayollarni alohida, yoshlarni alohida suhbatlashilyapti. Qandayga qiziqish doirasi mavjud? O'sha oilaga, uy-joyga muhtojmi, ish bilan ta'minlanishga muhtojmi, yoki bo'lmasa imtiyozli kredit berilishimi, yakuniy natijasida o'sha yoshda u hayotda o'zining o'rnini topish uchun eng muhim bir davlat tomonidan beriladigan imtiyoz vakolatlarida, imtiyozlarda yengilliklarni ularga taklif etish asosiy maqsad yoshlar daftarini tashkil etishdan. Ishchi guruhi shuningdek Kattaqo'rg'on shahrida ham bo'lishdi va shahardagi iqtisodiyot kollejida tashkil etilgan shtab faoliyatini kuzatishdi. Ish jarayoni qizg'in va 36 ta mahalla fuqarolar yig'inidagi 18815 ta xonadonlarda xatlov jarayonlari olib borilmoqda. Kattaqo'rg'on shahridagi so'rov nomi anketasi bo'yicha barcha ishchi guruhlari shakllantirib bo'lgandan keyin uni tahliliy natijasi chiqadi. Bu tahliliy natijasi chiqqandan keyin o'z navbatida Kattaqo'rg'on shahrida keyinchalik, balki mana 1 yillik 3 yillik, 5 yillik, 10 yillik strategiya yo'l xaritasi bo'yicha ishlab chiqishga imkoniyat beradi. Har bir xonadondagi mavjud muammolar o'rganilyapti va ishsiz yoshlar, ayollar ro'yxati shakllantirilib, ularning bandligini ta'minlash choralari belgilanyapti.